Assalomu alaykum azizlar. Londondan haftalik diqqat Ukraina dasturimizda Ukrainadagi oxirgi hodisalar bilan sizni tanishtirishda davom etamiz. Bugun studiyada men Ibrat Safo, Toshkentdan Avaz Tohirov va Kiyevdan Abdujalil Abdurasulov. Bugungi dasturimizda oddiy aholining o'ldirib ketilishi iddaolari bilan dunyoni larzaga solgan Buchada bedarak ketgan o'zbeklar. Ular tirikmi? Ular haqida bizga nimalar ma'lum? Ukraina janubida muntazam o'qqa tutilayotgan Mikolayev shahriga borgan muxbirimiz bilan suhbat. Rossiya armiyasi diqqatini qayerga qaratyapti? Rossiya Ukrainaga bostirib kirishi ortidan yuzaga kelgan urushning bugun 72-chi kuni. Urush holatida ikki tomon ham tarqatayotgan ma'lumotlarni mustaqil tarzda tasdiqlash o'ta qiyin. Bu urushda qancha odam halok bo'lganini aytish ham qiyin. Ammo ular minglab ekaniga shubha yo'q. Ham oddiy aholi, ham ikki tomon armiyasi safida. Ba'zi muxlislarimiz so'rashi mumkin, nega biz Ukraina urushi haqida maxsus haftalik ko'rsatuvni tayyorlayapmiz? Bu 2-chi jahon urushidan beri dunyoni ikkiga bo'lgan Yevropadagi eng katta mojaro bo'libgina qolmay, uning O'zbekistonga ham ta'siri katta. O'zbekiston va Rossiya va Ukraina bilan atigi 30 yilcha avval bitta katta mamlakat ichida edi va hozir ham ular bilan rishtalari mustahkam. O'tgan ko'rsatuvlarimizda urushning O'zbekiston iqtisodiga ta'siri haqida gaplashgandik. Ammo Buchada bedarak ketgan Surxondaryolik yigitlar hodisasi bu mojaro O'zbekistonliklar hayotiga bevosita ta'sir etayotganiga ham ishora bo'lyapti. Buchadagi o'zbeklar haqida batafsil hozir gaplashamiz. Avvaliga bu hafta Ukrainada nimalar bo'lganiga bir nazar tashlasak. Ukraina g'arbidagi Polsha chegarasiga yaqin Lvov shahri bu hafta yana Rossiya hujumlariga nishon bo'ldi. Seshanba kuni raketalar Lvov chekkasidagi 3ta elektr podstansiyani portlatgan. Chorshanba kuni Rossiya Ukrainaning qator boshqa joylariga hujum qildi. Raketa mamlakat sharqida Dnipro shahridagi muhim ko'prikni vayron qilgan. Kramatorskka qilingan hujumda 25 kishi yaralangan. Rossiya bugun ham Kramatorskdagi omborxonani vayron qilganini aytdi. My house. Rossiya avvalroq shuningdek janubdagi Mikolayev shahridagi qurol omboriga hujum qilgan. Kiyev ham nishonga olingan, ammo aksil raketa tizimlari raketalarni urib tushirgan. Rossiya qurol olib kelinadigan yo'l va temir yo'llarga hujum qilayotganini aytadi, ammo bu hujumlarda oddiy aholi nobud bo'lishi va yaralanishi davom etyapti. Dushanba kuni Ukraina tomoni ham yangi da'vo bilan chiqdi. U o'zining droni Rossiyaning Qora dengizdagi ikki kemasini yakson etganini aytdi. Bosh qo'mondonga ko'ra, Rossiyaning Raptor rusumidagi ikki kemasi Zmiyiniy oroli yaqinida vayron qilingan. Ayni damda Rossiya o'z qo'shinlari Boltiq dengizidagi Kaliningrad anklavida yadroviy kallakni tashishga qodir raketani sinab ko'rganini bildirdi. Eng qaqshatqich janglar bu hafta Azov dengizi bo'yidagi Mariupolda davom etdi. Ukrainaga ko'ra, Rossiya Mariupoldagi Azovstal zavodi yertolalarida yashirinib, qurolli qarshilik ko'rsatayotgan Ukraina askarlarini yo'q qilmoqchi. Oxirgi kunlarda zavod hududi qattiq bombardimonlarga tutildi. Azovstal himoyachilarining da'vo qilishlaricha, Rossiya qo'shinlari zavodga zarba berish uchun qiruvchi samolyotlar, tanklar va harbiy kemalardan foydalanmoqda. Polat zavodi ostida kamida 200 yarador Ukraina askarlari qolayapti deb ishoniladi. Janglar davom etishiga qaramay, zavoddan chiqarib olingan bir necha yuz fuqaro Ukrainaning Zaporojye hududiga yetib olishga muvaffaq bo'lgan. Qutqarilganlardan birining aytishicha, 2 oy quyoshni ko'rmagan. Chorshanba kuni Yevropa komissiyasi Rossiyaga qarshi sanksiyalarning 6-chi paketini muhokama qilishni boshladi. Shu kunlarda tasdiqlanishi kutiladigan sanksiyalarga ko'ra, Yevropa ittifoqi 6 oy ichida Rossiya neftini, yil oxirigacha esa neft mahsulotlarini sotib olishni to'xtatadi. Avvalroq ijtimoiy tarmoqlarda Kiyev viloyatining Bucha tumanidagi Kolonshina qishlog'ida bir baza qorovuli 9 nafar O'zbekiston fuqarosining ismi va qaysi mamlakatdan ekanini so'ragani aks etgan video paydo bo'lgan edi. Ularning hammasi Surxondaryo viloyatidan ekanini ma'lum qilishgan. Bucha esingizda bo'lsa, o'tgan oy Rossiya qo'shinlari chekinish ortidan oddiy aholining jasadlari topilgan va urush jinoyatlari bo'lgani gumon qilinayotgan joy. O'zbekistonliklar aks etgan video tarqalganidan beri ular haqida umuman ma'lumot yo'q.
Toshkentdagi muxbirimiz Avaz Tohirov bu mavzuning ortidan tushdi. Avaz, qanchalar qiyin bo'ldi bu borada ma'lumot topish? Ibrat aka, yaxshi bilasiz, urush vaqtida biror bir voqeani o'rganish, u to'g'risida ma'lumotlar olish va tekshirish juda ham qiyin masala. Bu o'zbekistonlik yigitlar ham Ukrainaning urush eng avjiga chiqqan hududida yo'qolishgan va ushbu Bucha hududi qariyb bir oy vaqt davomida rossiyalik harbiylar nazoratida bo'lgan va bu vaqt ichida u joyda aynan nimalar sodir bo'lganini biz haligacha to'liq bilmaymiz. Shu sababdan ham bu voqeani o'rganish anchayin qiyin bo'ldi. Qaysi ma'noda tasdiqlangan ma'lumotlarni olish qiyin bo'ldi. Men bu mavzuni o'rganish davomida yo'qolgan yigitlarning yaqinlari, O'zbekiston rasmiylari hamda yigitlar bedarak ketgan qishloqlarni o'z ko'zi bilan borib ko'rgan o'zbekistonlik ko'ngillilar, jurnalistlar bilan suhbatlashdim va qator anchayin ma'lumotlarni qo'lga kiritishga muvaffaq bo'ldim. Lekin boshida aytganimdek, bu ma'lumotlarni tasdiqlash yoki rad etish juda ham qiyin bo'ldi. Aprel oyining so'nggi 10 kunligida tarmoqda bir guruh o'zbekistonliklarning videosi paydo bo'lgan edi. Bucha yaqinidagi Kalonchina qishlog'ida ukrainalik baza qorovuli tomonidan olingani aytilgan bu videoda 9 o'zbekistonlik yigit ularning bari Surxondaryodan ekanini aytib, o'zlarini tanishtiradilar. Keyinroq ushbu yigitlar dohil yana 2 o'zbekistonlik Rossiya qo'shinlarining Kiyev viloyatiga kirib kelishi ortidan bedarak ketgani xabar qilingan. Hozirda bizga ma'lum ma'lumotlarga ko'ra, yigitlar urushdan avval Kiyevga ishlash uchun borganlar. Akam 6-7 urush boshlanishidan oldin 6-7 oy oldin borgan Ukrainaga. Pikarni shu shaurma, tomsa, shu narsalar pishirish uchun borgan, shu narsalar uchun borgan. Keyin kamiga bir 30-40 ta odam, 40 ta, 50 ta odam borganda ishlashga. Rossiya hujumidan so'ng Ukraina poytaxtini tashlab chiqib, Buchaga kelib qolganlar. Bu yerga rus harbiylari kirib kelganidan so'ng ular hududni tashlab chiqishga uringanlar, ammo 3-mart kuni yigitlar bilan aloqa uzilgan. O'zbekistonliklarni so'nggi bor Bucha yaqinidagi Kalonchina qishlog'ida ko'rishgan. Amerika ovozi muxbiri Malik Mansur ham yigitlar so'nggi bor ko'rilgan Kalonchina qishlog'ida bo'lib, mahalliy aholi bilan suhbatlashgan. Bu vagonchada ular bir haftalar davomida yashashadi. Keyin yana ortga qaytishga qaror qilishadi. Endi o'sha qishloqda qorovul bo'lib ishlagan kishini tushuntirishicha, ular Kiyev bilan gaplashishadi, taksi haligi buyurtma qilishadi, bir Lvovga ketmoqchi bo'lishadi, yana bir Kiyevga ketmoqchi bo'lishadi. Ular qarorlari tez-tez haligi o'zgarib turadi va o'sha Kalonchina atrofida qattiq janglar boshlanishi ortidan ular baribir yayov bo'lsa ham chiqib ketishga qaror qilishadi va trassaga chiqib haligi buyurtma qilingan taksi bilan uchrashishga qaror qilishadi. Kiyevdan kelayotgan taksi bu o'sha trassa atrofida boshlangan janglar tufayli ortga qaytib ketadi. Bular esa shu trassada yo'qolishadi. Xullas, oxirgi marta ular aloqaga chiqqan joy o'sha trassa, o'sha trassa yaqinidagi haligi yoqilg'i shoxobchasi bor, aynan o'sha yerdan aloqaga chiqqanligi taxmin qilinadi. Aloqada chiqqan payti ular biz hali endi shu o'z yo'ldamiz dedi. Biz juda ham og'ir ahvoldamiz. Biz endi bu yerdan chiqolamizmi, chiqolmaymizmi? 9 ta qolgan o'sha 9 tani hammasi ota-onasiga telefon qilib, oxirgi marta shular hammasi gaplashgan. Sizning akangiz Valishar Askarov ham telefon qildimi? Ha, albatta telefon. Nimalarni aytdi? Nimalar haqida gapirdi? Biz hozir mana shu vagon ichida hozir turibmiz, harakat qilamiz, chetdan chiqib ketguncha vaziyat og'ir. Urush yomon qattiq, urush bo'lyapti, yonimizda tashqariga chiqishga qo'rqyapmiz. Gap shundaki, ularga o'sha qorovullar, men gaplashgan qorovullar, o'sha haligi qishloqda starostasi ham aytgan, ya'ni chiqmanglar. Shunga qaramay bedarak ketgan yigitlar 31 mart yoki 1 aprel kuni tinchlik payti o'zlari bilan Ukrainada birga ishlagan insonga aloqaga chiqqani borasida hozircha tasdiqlanmagan ma'lumot mavjud. Lekin hozir bu gap endi masalan, hozir birinchi sizga aytilyapti muxbirlardan. O'shanga telefon qilib, biz
hammamiz bir joydamiz, asrdamiz, lekin qayerda kimni qo'ldi asrdaligimiz bilmaymiz. Beglarimizga telefon aytib qo'y, hozircha hammamiz yaxshi, chiqib ketishga harakat qilamiz, chiqqandan keyin sizlarga telefon qilamiz deb oxirgi marta shu 2-3 minut gapirgani shu bilan telefon o'chirilgan. Ushbu ma'lumotni bedarak yo'qolgan Murodjon Botirov va Kamoliddin Mahmarajabovning oila a'zosi Jamoliddin Botirov ham tasdiqlashini aytadi. Aloqaga chiqqan 1 mart 1 aprelmi shunaqa bo'lgan, u telefon qilganlari aniq, xudo xohlasa-yu, o'sha telefon bilan gaplashgan odam bilan telefon bilan orqali gaplashdik, u ko'rinishini tasdiqladi. Nimalarni aytdi bu odam, gaplashgan odam? 1 aprel kuni telefon qilgan, 1 minutlarcha gaplashgan ekan. O'sha u odamni aytishi bo'yicha ular o'sha fayllarni qo'lda ekan. O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi BBC'ga rasmiylar vaziyatdan xabardor ekani, hozirda qidiruv ishlari davom etayotganini ma'lum qildi. BBC qidiruv ishlari natijalaridan xabar olish maqsadida O'zbekistonning Ukrainadagi konsulligi bilan bog'landi. Konsullik xodimi hozirgi kunda Ukrainada 11 nafar emas, balki 9 nafar O'zbekiston fuqarosi bedarak yo'qolgani, ularning barchasi Surxondaryo viloyatidan ekani va 3 mart kunidan qidiruv ishlari olib borilayotgani, qidiruv ishlariga Ukraina huquq-tartibot idoralari, ko'ngilli tashkilotlar va diaspora vakillari jalb qilinganini bildirdi. Biroq konsullik xodimining bildirishicha, hozirgacha yurtdoshlarni qayerdaligi noma'lumligicha qolmoqda. Shersaka, hozirda bu bedarak ketgan yigitlarning oilasi, o'z oilangiz misolida qanday ahvoldaligi, ruhiy holati haqida qisqacha aytib bera olasizmi? Juda og'ir o'tkazyapmiz. Endi o'zimizni ahvolimizni qaraganda juda ham og'ir. Nechtalarda, nechtalarda shu masalan 2-3 bola yosh bolalar, ularni ham ota-onasi bir ikkita mazasi qochib, ancha davolanib, nafaqat har kuni telefonda qaysi yangiliklar ko'rib, qani edi shu bironta baribir asrlar narsa tushganlar bo'ladi, narsalar bo'ladi, shuning uchun portlar chiqib qoladi. Yo'qon ko'rib qolarmikanmiz deb kutib o'tiribmizda. Ukraina janubi, xususan Qora dengiz atrofidagi hududlar Rossiya uchun strategik ahamiyatga ega. Bugun Ukraina armiyasi xabar qilishicha, Ukraina qo'shinlari Mikolayev va Xerson viloyatlari chegarasidagi ba'zi qishloqlarni Rossiya armiyasi nazoratidan chiqarib olishga muvaffaq bo'lishgan. Kecha Mikolayevga qilingan hujumda 5 kishi jarohat olgandi. Shahar va viloyatdagi qishloqlar muntazam o'qqa tutilyapti. Ukrainadagi BBC News muxbiri Abdujalil Abdurasulov shu kunlarda u yerda bo'lib qaytdi. Abdujalil, avvalo u yerga qanday borishga muvaffaq bo'ldingiz? Kiyevdan ancha uzoq yer va yo'llar ham juda xatarli, shunday emasmi? Yo'l albatta ha, uzoq, faqat xatarli deyolmayman. Odessagacha yo'l xavfsiz, ancha xavfsiz, boshqa yerlarga qaraganda albatta. Odessadan Mikolayevga bu taxminan 1.5 soat yo'l. Shu yo'lda ko'p blokpostlar bor albatta, mashinalarda harbiylar, har bir o'tayotgan mashinalarda harbiylar tekshiradi. Shuning uchun yo'l ko'p vaqt oladi. Va u yerga borganingizda men ko'rdim, buni front chizig'i desa ham bo'lsa kerak, chunki siz borgan joyingizdan 3-4 kilometr narida Rossiya qo'shinlari turgandi, shundaymi? Va ular hujum qilishayotgandi. Ha, shunday. Biz borgan joy front chizig'i deb aytsa bo'ladi. Bu Xerson va Mikolayev viloyatlarini chegarasida. Shu joylarda hozir janglar bo'lib o'tyapti. Biz borgan qishloqlarda u yerda Ukrainaning harbiylari hozir aloqalar kavlab, o'zlarini mudofaa sistemalarini kuchaytirib, o'zini pozitsiyalarini himoya qilishga harakat qilyapti. Ammo Rossiyani askarlari va Rossiyani kuchlari hozir ham hujum qilishga harakat qilyapti va biz borganda biz eshitdik, artilleriya va raketa tovushlari ham otilgan, ham portlagan tovushlarni eshitildi. Ya'ni hujum va janglar hozir ham u yerda bo'lib o'tyapti.
Endi mana shu viloyatlar, mana shu jabha juda ham Rossiya uchun muhim hisoblanadi, chunki Qora dengiz qirg'og'ida mana shu joylarni Rossiya tez egallashi kutilgandi va Odessada ham ancha kutishgandi va u yerda aholi ham tayyorlanayotgandi, hatto o'sha qum qoplarni qo'yib Mikolayevda ham ana o'shanday bir yomon hissiyot bormi? Baribir Rossiya bu yerni egallaydi degan bir tushkunlik hissi bormi odamlarda? Men gaplashgan odamlar bilan gapiga qaraganda baribir Rossiya egallaydi degan o'ylar yo'q. Ko'plari ishonadiki, ular muvaffaq bo'ladi Rossiyaning harbiylarini qaytarishga va oxirgi paytlari haqiqatdan ham Ukrainaning harbiylari Rossiyaning hujumlarini to'xtatishgan va ularni pozitsiyalarini ancha Mikolayev shahridan surishgan orqaga. Va hozir masalan Mikolayev shahriga hujumlar va avia hujumlar ancha ozaygan. Bir oy oldin masalan agar solishtirsak bir oy oldindan harbiylarning gapiga qaraganda ular o'zini yurtini himoya qilyapti va o'zini yerida. Shuning uchun ular aytyaptiki, biz oxirigacha jang qilamiz, biz o'zimizni yerimizni tashlab ketmaymiz, orqaga yurmaymiz, faqat biz bitta maqsadimiz bu Rossiyaning kuchlarini bizni yerimizdan chiqarishga. Oddiy aholi qolganmi u yerda? Yo ko'plar ko'plar ketgan bo'lsa kerak, lekin qishloqlarda baribir oddiy odamlar qolganmi va ularning uylariga nima bo'lgan masalan? Ha, biz oddiy aholilarni ham ko'rdik, ko'p emas. Oz ko'p ko'plar chiqib ketgan albatta. Men masalan bir ayol kishi bilan gaplashgan edim, uni 60 yoshli ayol kishi, Galina ismi. U aytyaptiki, biz ilojimiz yo'q, bir yerga chiqib ketishga harakat qilyapmiz, ammo hech ilojimiz yo'q. Pulimiz yo'q yoki mashina, boshqa bir narsalar yo'q chiqib ketishga va shuning uchun biz bu yerda qolyapmiz deb aytdiki. Ammo uylari va boshqa qo'shnilarning uylari vayron bo'lgan. Masalan, ashu kishini uyiga bir kun oldin, biz kelishimizdan bir kun oldin raketa oldiga tushgan va tashqaridagi bir vagoncha joyi bor ekan, narsalarni saqlaydigan joy, ashu vagonchasi kuyib ketgan va ichkaridagi uylari vayron bo'lib, ko'p narsalari sinib kuygan. Hamda biz borganda bir boshqa uy yonayotgan ekan, chunki minomyot bilan Rossiyani kuchlari otgan ekan ashu qishloqqa va ashu uyga yaqin atrofga tushib ikkita uchta uylar yong'in bo'lgan, yonib ketgan. Ya'ni u yerda qolsangiz bilmaysiz qayerga kelib tushishi mumkin, mina yoki raketa snaryad qayerga tushishi mumkin bilmaysiz va xavf ana shunda. Ha, albatta bilmaysiz qachon nima tushishni va harbiylarda gapiga qaraganda va shu aholi gapiga qaraganda Rossiya kuchlari har kuni raketalar bilan, artilleriyalar bilan, smerch yoki boshqa degan raketalar bilan ularga o'tishadi va aholi aytyapti, biz qochadigan joyimiz ham yo'q, biz bilmaymiz qayerga qochishimizni. Masalan, uyga kirib ketsak, uyga raketa tushsa, ashu yerda qolib ketamiz deb ular shu qo'rquv sezimi o'ta kuchli. Nima qilishni ham bilishmaydi, chiqib ketishga ilojisi bo'lmayapti. Ammo harbiylar haqiqatdan ham harakat qilyapti Rossiyani qo'shnilarini to'xtatishga. Ular aytishyaptiki, biz ancha ularni surdik va Mikolayev shahri juda muhim, chunki agar Rossiyani kuchlari Mikolayev qo'liga olsa, bu degani Odessa keyinchalik shahar, ular yo'lida bu bo'ladi Odessa va Odessaga hujum qilishga imkoniyati paydo bo'ladi. Shuning uchun Mikolayev shahri juda muhim Ukrainaga va ular barcha kuchlarni hozir u shaharga jo'natyapti himoya qilishga. Abdujalil, mana Kiyevga qaytibsiz, ko'ryapman orqangizda bir kundalik hayot davom etayotgandek ko'rinyapti, mashinalar ko'rinyapti, odamlar yo'llarni kesib o'tayapti. Kiyevdagi ahvol qanday? Mana ko'plar uchun Kiyev nisbatan xavfsiz deb ko'riladi, Lvov ham xavfsiz deb ko'rilgandi, lekin shunga qaramay hujumlar bo'lyapti. Bugun ertalab ham Kiyevga ikkita raketa otilgani aytiladi. Kiyevdagi ahvol qanday, hayot qanday u yerda o'zi? Kiyevda vaziyat ancha yaxshilangan, ko'p ishxonalar, do'konlar, kafelar ochilmoqda hozir va asta-asta oldingi hayotga, tinchli hayotga
qaytishga harakat qilishyapti, odamlar shaharga qaytib kelyapti. Ammo 100% bu yer xavfsiz deb aytisha olmaydi hech kim, chunki bugun masalan sirenalar ham yana eshitildi aviahujumni haqida ogohlantirib odamlarni, va odamlarda albatta hozir ham qo'rquv bor, qo'rquv sezimi bor va shu sirenalar har kuni eshitilgandan keyin ular biraklar qochishga harakat qiladi o'zini shu bomba bejishga, bomba podvallariga. Boshqa odamlar o'z uyida qolib qolmoqda, chunki bizga chunki ularni o'yi bo'yicha hozir ancha vaziyat yaxshilangan, shuning uchun ko'plari qo'rqmasa ham deb aytsa bo'ladi, qo'rqmaydi deb aytsa ham bo'ladi. Ukraina qo'shinlari bilan gaplashganingizda, shu askarlar bilan gaplashganingizda, ular Rossiyaga qarshi o'zlarining imkoniyatlari haqida nimalar deyishyapti? Chunki 3-ga 1, ya'ni 3ta Rossiya askariga 1 Ukraina askari to'g'ri keladi va Ukraina tomonida qurol-aslaha ancha kam deb ko'p aytilardi. Mana shu qurol-aslaha ularga hozir yetyaptimi? Ularning kuchi yetyaptimi? Vaziyatlar sharq tomonida va janub tomonida hozir ham og'ir. Askarlar bularni biladi va albatta ular Rossiyaning kuchlarini kamchiliklari borini bilishadi. Shuning uchun hozir ular kutyaptiki, g'arb tomonidan ancha qurol jo'natilyapti va Ukrainaning harbiylari aytyapti, bizga hozir vaqt kerak. Chunki bu qurollar hozir Angliyadan, boshqa davlatlardan jo'natilayotgan qurollar yetib borish uchun vaqt kerak. Yetib borgandan keyin o'zini harbiylarini shu qurollarda ishlatishga o'rgatish kerak. Shunga vaqt hozir bizga kerak. Qarshi hujum qilish uchun bir oy, kamida 2 oy ham bor yana deyapti. Chunki hozir ularning maqsadi himoya. Eng muhim shaharlarda, eng muhim joylarda hozir himoya qilyapti va qarshi hujumga chiqmayapti. Chunki ular aytyaptiki, biz odamlarimiz yetsa ham qurollar yetishmaydi, chunki Rossiyaning texnikasiga qarshi ancha zamonaviy qurollar kerak. Shu qurollar hozir kelyapti, faqat bizga vaqt kerak ularni olish uchun. Katta rahmat sizga, Abdujalil, sog' bo'ling. Ukrainadagi urush borasida sizlardan, muxlislarimizdan, mushtariylarimizdan turli sharhlar kelishi davom etyapti. Ularning ba'zilarini sizga o'qib eshittirsa, masalan, Irina Isayeva yozyapti. Azaldan dushman bo'lgan deydi. U Ukraina va Rossiyani nazarda tutyapti. Do'st bo'lganda urush qilmas edi. Bekorga xoinlar deb aytishmaydi ukrainlarni. Vaqt ko'rsatadi. Amerika, Yevropa akalari, do'stlari nima karomat ko'rsatib berarkan urushdan keyin, agar bo'linib yo'q bo'lib ketmasa bu davlat, deydi Ukraina haqida. Ya'ni juda ham bir agressiv Rossiya faras shunday sharh. Aytishim kerak, juda ko'p sharhlar balki Rossiyadan yozilayotgani uchunmi, mana shunday bir taraflama va urushni yo'qlab aytilayotgan sharhlar. Bibi xonim Kumush Bibi yozyapti. Ukraina ancha yillar oldin ruslardan voz kechgan, to'g'rirog'i do'stlikka xiyonat qilgan, deydi. Jamshid Yunusov yozadi. Aybdor Ukraina, 33 ta biologik laboratoriya oldindan bo'lgan-ku, basharasini ochdi-ku, kimligini ko'rsatdi. Ukraina sotqin AQSh bilan birga va hokazo. Bu yerda biologik laboratoriyalarni nazarda tutgan, bu laboratoriyalar ko'pchilik davlatlarda bor. O'zbekistonda ham bunday biologik laboratoriyalar bor va bu albatta qanday qilib matbuot orqali odamlarga yetkazilayotganiga bog'liq bu xabarlarga reaksiya. Ro'ziqul Ashilov yozibdi. Men lol qolmoqdaman. Kechagina hech kimga so'z bermay, osmonimiz musaffo bo'lsin deb hayqirib yurganlar bugun urush olovini yoqayotgan Putler taraf bo'lishmoqdami? Nima bo'ldi biznikilarga, deb so'rabdi. Dilafruz Mamasharipova yozibdi. G'arb nima qilishni yaxshi biladi. Sizlar O'zbekiston haqida o'ylanglar. Shu kechda Rossiyaga yordam berar ekan, O'zbekistonni ham og'ir sanksiya kutmoqda. Prezident va amaldorlarga farqi yo'q. Ular yig'ib bo'lgan boyligini, deb yozgan Dilafruz. Bugunga ana shular azizlar, Ukrainadagi urushning oxirgi tafsilotlariga bag'ishlangan Diqqat Ukraina
dasturimizni har hafta sizga juma kuni taqdim qilishda davom etamiz. Men Ibrat Safo siz bilan xayrlashaman. Sog' bo'ling.